Alaykum, bizning to'rtinchi obunachilar. Mana yana bitta yangilik. Nima deb o'ylaysizlar buni? Topingchi. Orzu. Bu nima deganlarga to'pli qo'yadigan qilib chiqarib qo'ydik. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, xizmatchilar, magazinchilarga ham yasab beramiz, оптом ga ham chiqarib beramiz. Darvoza, перила, навес, hamma narsa qo'limizdan keladi inshaalloh. Hammasi birinchi qo'l. Xudo xohlasa eski darvozani olib qolib, o'rniga yangi darvoza ham qo'yib beramiz inshaalloh. Xizmatchilar aloqaga chiqarasizlar. Shunaqa narsani оптом holatda yetkazib beramiz. Доставка, установка hammasi, доставка, установка deyapman. Доставка qilib yetkazib beramiz. Darvozalarni доставка, установка qilib olib o'rnatib beramiz. Bularni оптом narxlarda chiqarib beramiz. Telefon qilib aloqaga chiqsani, pulini kelishsa, shu holatda краска largacha qilib yetkazib beramiz inshaalloh. Darvozalarimiz ham sifatli holatda tayyor bo'lgan. Silliqqa ishlab bergan, cho'tir-putir emas, sepilmagan, silliqqa ishlab bergan. Xizmatga kelamiz, telefon qilasizlar.